Qizlar, buni sizlar bemalol o'zim magazindan zakaz qilsanglar bo'ladi. Plyus tomonlarini aytaman. Bemalol 2 yoshdan boshlab 70 yoshgacha bo'lgan odam ishlatsa bo'ladi. 100% натуральный sprey hisoblanadi, qizlar. Sochinglarni o'sishini tezlashtirib beradi, to'kilishini kamaytiradi, ildizlarni mustahkamlab beradi. Keyin sochinglar juda ham tez o'sadi, iz sochlaringlarni ana tez kir bo'lib ketmasligini oldini olib beradi. Men tavsiya qilgan bo'lardim. Biz уже qaranglar, mana shunchasini ishlatganni o'zida результат ko'rdik. Safiyani o'zida ham. Bemalol olsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Magazinimda xohlasanglar boshida proba uchun buni kichkinasi ham bor. Kichkinasidan ham olib ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. Shu kungacha olgan hamma klientlar zo'r-zo'r отзыв lardan yuborishadi. Men отзыв larni ham qo'yaman hozir.